Qildi, pulni nima qildi, Davud aka qildi, o'zi uchun qildi, bolalari uchun qildi. Dacha oldim, ferma qildim, ferma qildim. Onangizga kim u? Bittasini oilam uchun xalqni pulni. Bittasini xalq uchun berish qil. To'rtta beshta qo'y so'yish qil. Qayerlar uyiga, детдом ga, Davud akaga, gapi korga. Keyin seni xalq yaxshi ko'rish qilsin. Мусор. Jinnini yoqish qilasan. Полный напор gaz, полный gaz og'alar. Ha, qanaqasan ko'chasan? Hozirgi zamonga ko'cha bormi? Zamon joyiga, hozirgi zamonga ko'cha bormi? Ko'chani ko'tiga sikadi. Man ko'cha desa, shu dalaga shunday chiqish qiladi ko'chaga. Man ko'cha. Mana pichoqim yonimga. Mana bu pistoletim bor. Man ko'cha desa, ko'tiga sikadi unaqa ko'chalarni. Shu ko'chani qisib Dovdaskani qilish kerak, Haydarni qo'yish kerak. Ko'p kim gapirish qildi, Haydarni shu sentrifugasidan qo'yish kerak ana shunaqa. Haydar ana shunday kirish qiladi, sentrifugani mana shunaqa varangor qilib chiqadi. O'zing bilish qilasan. Наливать kuni. Наливать qilay onangni sizga. O'zing bilish qilasan. O'zing bilish qilibsan. Qancha turganni. O'zing normal bilish qil, qancha turganni. Ma. Ma. Ma qancha turibdi bu onangiz? Yozish qilinglar. Qancha? Summasini yoz. Pivo. Yo'q, marhamat tashkil. Qancha? Marhamat tashkil. Qancha? Qancha deyish qilyapti? Bilmem. O'zingni jindiligiga solish qilma. Qancha yozish qilyapti u yerga? 50 ming so'm yozish qilyaptimi? 40 ming, 50 ming, 45 ming. Kuni bir yetmaganman, bugun sotib olish qilaman. Mana bu ikkita blok. Mana кусочек bakera. Yeta kusash bakera. Ramazon Man endi aku man sanlarni og'zingga sikish qilaman. Man bloki bilan ichish qilaman-da buni. Man endi buni bloki bilan ichish qilaman. Man endi bloki bilan ichish qilaman, onangni sikaylarni. Bittasi 50 ming so'mda, bitta butilka bu 0.5 emas. 0.20. 0.23 mi shunaqa man nafamsen. Man 33. durbin bilan 33, 33. 33 kusib yetmayja 45 yozish qilgan. Ochatagon 45 yozish. Yo'q biladi. Bu yerga 45 ni yozish qilgan, onangni ko'tiga sika. Bu yerga mana o'zing bilish qilyapsan. Ochatagon baliq kim edanamda ochatagon. Bo'lsa yeyish qilasan, bo'lmasa onangni oni yeyish qilasan. Onang ko'tiga sika. Ha? Boshlanmagan, ya bu qisib qisib yeydi. O'zing bilish qilyapsan. Yaxtagina ye ochatagonmi. Juda mazza ye qisib yeydi. To're, iche onangizga nima bor? Pivo bor. Onangni omi bor. Butilkacha nishon et. Butilka nishon et, ochatagon. Yo'q, nima beradi? Narshini beradi. Kuchli biyata qo'yadi mana. Narusheni berishmayapti ona. Гус, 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 гус. Nishon et. Man nishon et, man o'zim bilish qilaman, gusash chiqay. Ha, shu tamom shu. Мужик. Go'zal. Sen tekinga ichyapsan-ku, гандон. Nimaga? Pulingga sotib olganing yo'q-ku. Kim olish berish qildi? Ha, sanga bitta savol. Qayerdan bilaman, u pulingga olib ichmaysan sen. Pulingga u 12 ming so'mga 1,5 litr разливной olasan sen. Kim olish qildi buni? Sanga bitta savol. So'mdan butilkasi tushadi. Sanga bitta savol. Kim olish qildi buni? Qayerdan bilaman man? Kuba. Ha, Kubami? Kuba мужик. Ay, bitta yak kosa esa ochitagom. Kuba мужик. Ochitagom yaxta. Yaxtagmi? Si ochitagom. Bieda beygoz. Bo'ta yeyish qilasan. Seniki nima? Tufta baliq. Menga sudak, sudak. Men sudak. Kusi biyet, kusi ochet, onangni kusi. Kusi Baliqni biyet kallasini sudak. ko'rsat. Baliqni kallasini ko'rsat. Kalesh va mana, kalesh. Moybosh onangni ski eng arzon baliq yeb o'tirsan, ay ko't. Moy bo'shash nima? Moy bo'shash. Kerbosh degani shu, moybosh degani. Shunday baliq. O bu sudak bu onangni ski. So'kish qilaman, so'kish qilaman. Dam, dam. So'kish qilasan. Zohid, Zohidni ko'tarish qilaymi yo'qmi? Madishiri, kaltacha, bolpan. Ko'tarib, ko'tarib, ko'tarib. Dam. San o'zing gapirish. Shef, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zohid, qandaysan? Yaxshi, yaxshi, sizga tinchmisiz aka? Zo'r. O'ta yomon bu bizni birashga bo'ladi bu jikchan. Ha. Buni men so'kmayman, bu yaxshi bacha. Ha. Buni endi sen bilmaysan-da. Ha. Yaxshi bacha bu. Bunga telefonda ish buyursam bir 5 minutda ishni hal qiladi. Telefon qilsam bir ishim bo'lib chiqib qolsa, shuni qilib ber birashga desam, hay hozir boraman deydi, top kelaman hay deb ishni qiladi. Bu yaxshi bacha. Damsha, san gapirish qildingmi san kal harron bacha? San pirsak, pirsak. San gapirish qildingmi? Men endi gapirish qilsam bo'ladimi? Ha, gapir. Men bugun chekushka 0.25. San kelinda xalatni o'g'rash qildingmi u yerda? Xalatni? Ha. Bu yo'q. U Bobur, Bobur. Bobur bilan Shoh pozitiv. Bu O'zi bilish qilyapti. O'zi bilish qilyapti. Xalat to'g'irlab kiygan. Ha, yo'q edi. O'zi Yo'q, yo'q, bilish yo'q, yo'q, qildiki, o'zi kulish qilyapti. Ma, O'zi yo'q bilish edi. qildi, kulish qilyapti. Hali tema qilishgansizlar. O'tirib olib, menga telefon bo'ldi. Ha, mana, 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 san bilish qilmaysan, zik. Mana o'ziga o'zi ko'tni ochish qiladi. Mana matashkuni. Bu unaqa xalat o'g'irlamagan, bu pul tergan, tili bilan yopishtirib olib yerdan. Qilib olib. Gandon san bular usulchimisan? Yo, san pul terish qilasanmi? Chumolar. Qayerda, nima, qanaqa, kim sizlarga unaqa ma'lumotlar yetkazyapti aka? Ey, og'zingga sikay. Artist Efirda gapirishda ikkalasi urushib ketdi, Shoh Kim bilan. bilan kim urushib ketdi? Xon bilan Shoh. Mana. Shoh pozitiv bilan, Shoh patron bilan xon. Shoh pozitiv bilan. Shoh pozitiv bilan, ha. Chumo mana, mana. Masalan mana. San mana, san masalan mana bu yer g'ayib uysan. Mana. Mana buni menga terish qilib ber. Ma, ham ternak qo'y, ma, chort. Lo'li, qachondan beri pul ko'rib qolding, Musir? Ma, Axlab. terish qilib ber. Ha, lo'li, aka buyunami? Qachondan beri pul ko'rib qolding? Yangi to'taboy. Menga terish qilib ber buni. Bu Kecha pullarni menga boygan, terish oqach kechalar. Lo'li. Terish qilib ber. Kechalar. Ko'r, Dayus. mana. O'tag'imga xuyat qilyapsanmi, dayus? Ha? Sanga aytish Ko'tingga sikib beraman, dayus. Sanga bachalar aytish. Xuyat qilma, Mana eshit qilinglar. Mana eshit qilinglar, odamlar. Chinorlaringni ko'rish qildingizlar, a? Chinorlaring qanaqa odamlarni oldiga olib yurish qiladi. Mana bunaqa chortlarni oldiga olib yurish qiladi. Mana bunaqa чёрт bilan o'tirgan odam o'zi ham чёрт. Bunaqa чёрт lar bilan o'tirgan odam o'zi ham чёрт bo'ladi. Piyonayni katta gobi mani. Мусор bilan. Kire og'zingga sizga. Чёрт bilan. Чёрт da мусор. Terib berish qilasan pulimni. Pulim için onu araba onu yala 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 bibi yala bi. Biya.